Bir necha kun avval taniqli bokschilarimiz Murodjon Ahmadaliyev va Isroil Madrimovlar yurtimiz sharafini himoya qilish maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlarining San Antonio shahrida bo'lib o'tgan musobaqada ishtirok etishdi. Qizg'in bahslarga boy tarzda o'tgan boks kechasida qatnashgan sportchilarimizni kecha Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida kutib olindi. Oila a'zolari tomonidan kutib olingan Murodjon Ahmadaliyev AQShda bo'lib o'tgan musobaqada 55.3 kilogram vazn toifasida Marlon Tapales bilan jang o'tkazdi. Birinchi raundni deyarli zarba qabul qilmay o'tkazgan bokschimiz so'nggi 3 daqiqaliklarda tashabbuslikni biroz raqibiga berib qo'ydi. Yakunda esa professional boksdagi ilk mag'lubiyatini qabul qilib oldi. Taassurotlar g'alaba ham mag'lubiyatam Allohdan. To'g'risini aytsam, jangicha bo'lgan voqea u faqat men o'zim bilaman. Mana shu voqeada sal tushunmovchilik bo'ldi. Xohlasa kuchli bo'lib qaytamiz. Bundan oldingi jangida travma oldi, qo'li sinuvdi. Qo'lini gipslab, lichana qilib tuzatib o'ynagandi. Singan qo'l bilan yutuvdi. Aeroportda kutib olinganlar orasida amerikalik raqibini mag'lubiyatga uchratgan bokschimiz Isroil Madrimov ham bor. U 8 oydan buyon janglarda ishtirok etmayotgandi, ammo shu vaqt davomida kuchli tayyorgarlik ko'rganini boks muxlislari yaxshi bilishadi. Biroq shunga qaramay 10 raund davom etgan bahsda g'oliblikni qo'lga kiritish unga oson bo'lmadi. Bu jang ham o'zi bo'lishi aniq emas edi. Buni biz 3 hafta qaganda menejerim xabar berdi. Raqiblarni tanladik. Ko'pchilik rad javobini berdi. Keyin oxirida mana shu sabernik nimamiz raqibimiz ko'ndi shu jangga. Bu jangni men bitta katta vestda o'tkazdim. Qancha zarbalar berdik, lekin raqib nokaut holatiga tushmadi. Chempionlik jangini adashmasam 2 yoki 3 yil bo'ldi kutamiz. Chunki eliminator nimasi bor, saviyasi bor. U jangga men to'rt marta tushdim. 28 yoshli Isroil Madrimov professional faoliyatidagi 9-chi g'alabasini qo'lga kiritdi va har doimgidek saldolar bilan yakunladi. Bugun Guzal Shodiyeva, Sardorbek Yo'ldoshev, Toshkent.